Assalomu alaykum qadrdonlar. Mana bizda Damas avtomashinasi 1998-yil deyilmoqda. Pravegi 571 000. Salon ko'rinishi ozroq tang, lekin Damas radnoy kraska. Qol bor. Qancha so'm baho qo'yilmoqda, aka? 25 000 so'm baho qo'yilmoqda. Propan. Propan. Nechalik? Propan 50 000. 50 000 propan gaz o'rnatilgan, azizlar. Balonlar yangi. Tarif ham bo'lar. Balonlar yangi. Mana tashqi ko'rinishi, azizlar. Yili 98-yil. 25 000 so'm baho qo'yilmoqda. 24-23 atrofida gaplashaylamiz. Gaplashaveramiz. Telefon nomerini aytamiz. Faqat naqd bo'lsa, azizlar, gaplashaylamiz. Telefon nomerini ayting, akajon. 94-lik 512-512 77-96. Shu raqamga telefon qilib bog'lanaverasiz, azizlar. Sizdan faqat uzr emas, o'zingizga vaqtingizni soat 22:00 gacha telefon qilishingizni so'rab qolamiz.